Синий трактор едет к нам. Скроллинг kim mer nima bo'ldi? Короче, Feliks, qara, bizani qishloqqa zombilar ataka qilayotgan ekan. Ataka? Xo'p, nima qilibdi? Xullas, man qishloqqa ketolman, sana maslahat ket. Xullas, o'zing bir balo qilasan qishloqni. Xullas, вообще qishloq o'lib ketdi. Ha, to, sen, what the bolalar nima deydilar? Ha, xo'p, hammaga assalomu alaykum. Qalaysizlar, bolalar, yaxshimisizlar? Yaxshimi, bolalar? Короче, eshik paydo bo'lib qoldi. Okey, nima bo'lganda ham, bolalar, короче, bu aytganlaridek qishloqqa zombilar hujum qilayotgan ekan. Avval endi nima qilamiz? Aniq mer qochib ketganlariga qaraganda bitta ikkita zombi emas, balki mingtalab zombidir. Lekin bu uyda aniq tirik qolib bo'lmaydi, bolalar. Xo'p, biza bir narsa qilib qishloqni защита qilishimiz kerak. Men qishloqqa ketmoqchi emasman, chunki qishloq bu mani tug'ilib o'sgan joyim, bu joy вообще yo'q ketishiga qarshiman. Lekin qanday qilib, bolalar? Xo'p, qaranglar. Logika o'ylaydigan bo'lsak, полный qishloqlarda zombilardan himoya qiladigan odam kim? Qishloqlarni zombilardan himoya qiladigan odam. Albatta, golem, bolalar. Ha, lekin bizda golem yo'q. Lekin, bolalar, golemlar yasasak-chi? Temir topsak, bolalar, manimcha omborxonada bo'lishi kerak temir. Hozir qaraymiz. Ё-моё, qaranglar, bizda qovoq ham bor ekan. И mana bunaqa narsa ham bor ekan. Ну, давайте, bola, bo'lmasa biza golem quramiz. Aniqroq golemlar armiyasi deydimi? Ну, ana shunaqa qilsa bo'lar ekan, mer ketmaslaridan oldin shunaqa qilsak bo'lar ekan. Ну, o'zi quriladimi degan savol bor edi. O'xshasa kerak-a? Ya, bunda bo'lmadi что-то. Ha, bundanchi? Ё-моё, o'zim boqqa. Ya billah habibi. Hazillashdim, братан. Братан, hazillashdim. Hazillashdim. Ha, hazillashdim, братан. Ну, endi ana o'ldirib qo'yadi aniq mani. O'shaning uchun ham ё-моё, yana urdi. Братан, bir hazil urib qo'yibman endi. Hamma narsani solib qo'ymasak, bola, hozir o'lib ketamiz. Mana ur, ur. Nima aqlingga ham ur. Hey, hey, негр. Qani sen ur mana. Yo, uchib ketganimmi? Ну, okey, urmaslik kerak ekan, bilib oldik buni, bolalar. Agar bilmasdan tegib ketib qolsak, o'ldim deb hisoblayveraman o'zimni. Xo'p, bu anaqarog'i bir nima deyman buni otini, xullas, постель. Bola, постель nimaga? Chunki bu kravatdan qilinadi. Ё-моё, kravatdan ham bo'l. Biz mana san emas, san uni urmoqchi edim, man olmoqchi edim mana uni. Kallangga oyog'ini ham urasan. O'ldirib yuboraman hozir, birga bir aqlingga ham. Bolalar. Okey. Bola o'zi o'ldirib qo'ymoqchi emas edim. O'zida, bolalar, вообще uni tegmoqchi emas edim unga. Ha, uni o'zini boshini o'zi yedi bola bechora. Ay, yana. Ha, bola, bu namuncha mana o'chirib qo'ysanglar, bola, bola tegmaydimi? Tegmaysan a? U ana tegmas ekan bol. Yo, teyar ekan, hazillashdim. Ha, ну, bunaqa ketishda aniq video olib ham bo'lmaydi, hech narsa qilib bo'lmaydi. Okey. Qani ur. Ur, birga bir aqlingga mana. Mana, mana. Ha, yo'q, endi tiyolmas ekan. Bo'ldi, bola, endi urolmas ekan mana shu anaqa o'chirib qo'ydim endi man. He. Любой ingga aqling yetadi, jonsalam, любой ingga aqlim yetadi. Qachay. Mani sendan buyuk ishlar kutmoqda. O'xshaydi, ya, shunaqa qilsam ham, bolalar. Qoch, братишка, undoq ishimni qilib olay, keyin uraverasan mani. No, masalan, o'zi yo-mayo. Aytgancha bundan bo'lmas ekan, qaradik bundan. Endi yana bitta uni qilib qo'ysak, bolalar. Yana bitta. Yo'q, hozir zombilarga berib yuboraman oxiri, bolalar. Mana xalaqit qotdi mana bu. Okay, let's go. Come on, baby. Come on. Voy, apasi jilli. Ha, bola, hozir o'zim o'ldirib yubormasam, hozir cho'ti indamagan sari. Okay. Kill. Mana. Bo'ldi. O'zing killding, братишка. Bo'ldi, tegmaysan meni menga. Ha, shu nima qolsa, man buyuk-buyuk ishlar bilan bandman bu yerda, shu yerga yaqinlashmasam. Hop, endi gubka, bola, gubkadan man nima qildim sizlarga? Ey. Ha, yo'q, yo'q, bo'ldi, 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 bo'ldi. Ha, xo'p, endi shuni, endi shuni. Okay, let's go. Come on, baby. Hop. Kill. Kill. Ana. Ey, нормальный mi? Ey, tegmasalarmi endi menga? Bola вообще -da, oxiri o'ldirib qo'ymasam bo'ldi bularni. Mana shu tegishmaydi endi. O'zim boqqan bolalar endi bolalar. Endi опасный ekan bolalar, bilib oldik tegish. Endi umuman ularga qo'l uchimiz ham tekkizmaymiz a. Bo'lmasa o'ldirib qo'yishadi. Okey, oltindan bola, давайте oltindan qilib ko'ramiz endi. Oltindan manimcha нормальный chiqadi va hali beri zombilar bilan kurashish ham kerak. Aha. Чётко bolalar, bittada manimcha yetadi, chunki bu o'zi bloklar kimniki, чё, где, как oynadan bo'ladimi даже bolalar. Qiziq, qiziq bola, ko'ramiz. Oynadan ham bo'lsa, lekin ancha слабый bo'ladi-yu manimcha. Да, bo'ldi, bo'ldi. Lekin слабый bo'ladiganga o'xshaydi. Ну, ничего, xo'p, hammasidan bittadan qilib bo'ldik. Endi esa qolgan bloklardan qilamiz. Yo'q, стоп, давайте mana shu изумруд dan ko'proq qilaylik. Sababi bu baribir chidamli-da bolalar. Ancha-muncha zombilarni ushlab turib beradi. Va oltindan yana bitta bolalar. Еще раз. Okay, let's go. Okay, come on, baby. Endi bularni qo'yib turamizda bolalar. Mana bularni olib turamizda. Bundoq olib tursak, hammasini чётко qilib turib, bularni tepaga olamiz. Keyin bularni olib tashlasak bo'ldi. Bolalar, endi esa даже bola верстак dan ham qilib ko'ramiz. Agar o'xshasa, вообще birinchi o'xshasa fonar. Bu bundan o'xsharmikan fonar? Lekin agar o'xshasa zo'r ish bo'lib ketadi, chunki fonar yoritadi. O, bo'ldi, bo'ldi bolalar. Endi esa kechqurun fonardan muammo bo'lmaydi. Lekin верстак dan bo'larmikan? Qochay jitil. Ё-моё, bolalar. Endi qanday bo'ldi, sakrasa bo'larkan. Ё-моё, o'zim boqqan mol bo'lib o'xsharkan. O'xsharkan bolalar, нормальный. Mana bundanchi. Albatta bola, bunaqa go'rimlar uchun like bosmasa bo'lmaydi bolalar. Like arziydi axir, lekin o'xshamadi mana bundan. Xo'p, almozdan bolalar, almozdan. Almozdanchi. Ё-моё, o'xshadi, almozdan ko'proq qilish kerak. Bitta ikkita qilib olsak, sababi ko'p ushlab beradigan ham almozdan qilinadigan golemlar. Ну, temirdan qilmaymiz bola, chunki temirdan ancha слабый roq va oldin ko'pchilik ko'rgan, to'g'rimi? Biza iloji boricha hech kim ko'rmagan va чётко qori katta anaqadan qilishga harakat qilamiz. Okay, bolalar, undan ham o'xshadi. Va pichan. Pichan lekin ancha слабый bo'ladi bolalar. Ну, necha bola 40gacha degan 41gamcha deydi. Ну, bu ham mana shu yomon emas, to'g'rimi? Да. Нормальный чуть-чуть. Ух ты, bolalar, har bir anaqa dragon makonidagi blok. Ё-моё, bundan ham o'xshab ko'zini qaranglar. Endermannikiga o'xshab yonib turibdi. Okey, bolalar. Ну, endi nima qilamiz? Mana buni olib turamiz, mana bularni qo'yib tursak. Ё-моё, mana olib qo'yibman. Magmadan bola, magma, magma. Manimcha magmadan нормальный. Okay, let's go. Oyna, oyna. Oyna bolalar, oyna. Oynadan ham qilsak, lekin слабый bo'ladi-da. Voy, oynadan qilmadik bolalar. Qildik, lekin oq oynadan qilganimiz yo'q, oq oynadan bo'lar ekan даже. Qo'l va obsidian bola, obsidian ham ancha-muncha qattiq blok. Agar bu golemga aylansa, aniq hammasini kunni ko'rsatadi. Okey, bola, bu ham o'xshadi. Mana bizada haqiqiy armiya bor, bola endi. Endi kechishini kutamiz va albatta zombilar kelishni ham boshlaydi. Ну, biz ham tayyorlanib olamiz ungacha. Okey, ну endi kutamiz hammasini. Bolalar, короче, do'sti bilan boshlandi, qaranglar. Ana yerda zombilar bilan jang ketyapti. Ну, hozir bola, buni aniq kameraga olmasam bo'lmaydi. Ana, qaranglar, bolalar. Ana yerdan zombilarni hammasi bo'lib bostirib keldi, xullas. U yoqqa borish xavfli. Mana bular anaqa qilib turibdi, xullas, devor qilib turibdi. Okey. Olg'a, dala mushuklari. Lekin hamma yoqda zombi. Ey, mana himoya qil, anavi kelyapti, qara. Qara, anavi kelyapti. Ey, ё-моё, buzib qalqonni. Bu yoqqa kel. Birga bir qo'lda. Qo'lda давай. Birga bir dashma berib qotyapti. Qoch, qoch, mana bularni qaranglar, bolalar. Ё-моё, даже zombilarni qotib qolyapti. Yaqinlashma menga. Voy, помогите. Voy, ё-моё, bu ko'pligini qaranglar mana bularni. Алмазный golem, qayoqqa qarab olsa bitta golem ketdi bola, bitta golem minus. Bitta golem minus. Voy, sani qayoqqa qarayapsan? Anu fonar ushirmaydi uncha. Anu kelyapti, qutqar, qutqar, qutqar mani, qutqar. Oltin golemlar, qutqaringlar mani, помогите. Помогите menga. Man bola, mana dala mushugi haliyam kelyapti orqamdan. Qochish kerak, bola, qayoqqadir. Albatta, bola, layk bosib qo'yinglar. Bu yoqqa kelinglar, nima sizlar mana himoya qilasanlar. Ur, давай, ur, ur, ur. Ur, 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 ur. Yaqinlashim, bola, tinchgina uyga kirib o'tirsam yaxshigina. Hozir jonim уже tom bo'lib qolibdi. Mana ketishdi, o'lib ketib qoldim. Mana ovozi bu, bolalar. Chiq, chiq, chiq aytayotgani mana ovozi. Ha. Shu bolalar manda ham himoya qilishga tirishadi. Ну, bolalar, ovozini o'chirib qo'ydim. Sizlarga ar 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 degan ovozni ancha nito'li qilayotgan bo'lsa, qaranglar bilan ko'pligini, bolalar. Даже golemlar hech narsa qilolmayapti. Zombilar esa juda ham ko'p. Уже hamma golemlar qirilib ketdi. Ну, lekin нормальный. Okey, bola, o'ylaymanki, bunaqa ketishda 5-6 yilda bizanikilar albatta hammasi qutqariladi, lekin давай, bolalar, поддержка ga ham bitta 5-6 ta golem qilib qo'yamiz a. Bola, поддержка uchun-da endi. Hop, bu yoqqa kelaring, mana sizlarga. Yana bitta golem, bolalar, quramiz. Lekin xato qilib qo'ysak bo'lmaydi. Bu yerda, bolalar. Ё-моё. O, ana, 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 san ham bor поддержка ga. Mana yerdan biz qurib turaveramiz. Ну, bo'lmadi. Даже magrib qotyapti. Buning uchun albatta uzr, lekin mana bular ham kelyapti orqamdan. Lekin bular ham bir tomondan kelyapti orqamdan. Okay, let's go. Come on, baby. Aha. Aha. Ну, ha, birinchiga bu yoqqa. Ana, поддержка qil mani. Voy, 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 man san qurib yermas. Anini o'ldir. Voy, voy, ana, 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 kelyapti mini. Hali yaramas, tirancha. Bolalar, hozir golemlar insof degan narsa yo'q. Qurgan kim u, himoya qilayotgani kim? Endi, bola, agar bitta pastga tushib ketsam, bo'ldi, o'lib ketaman. O'shaning uchun ham xavfli. Ну, давай, bolalar, qoch! Qoch, san поддержка qilmayman o'lay. Sizlarni поддержка qilganni. U yaxshi, bola, ulgurdim. Ulgurdim. Ну, bola, lekin ancha zombilar kamayib qolibdi-ya. Да, kamayib qolgan manimcha. Ну, bechora golemlar shunchasi ketdi-ya. Ha, ну, bolalar, albatta sizlar layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan layk, поддержка, bizadan esa sifatli videolar. Nima oldim kelyapsan? Bola, hozir yana bitta golem qurib qo'ysak. Okey. Bitta yana. Bola, yana bitta golem qurib qo'ysak, ziyon qilmaydi. Oldimga uchirmalaring, ey golemni. Ha, hammasi oldimga kelyapti. Ha, okey, bolalar. Hammasi bahon oldimga kelyapti. Ne bo'ldi? Hamma поддержка qil. Hey! Oldimga uchirishyapti, bolalar. Ну, necha, albatta, bolalar, layk bosib qo'yinglar, boya aytganimdek. Endi nima qilamiz, bolalar? O'ldir, давай. Zombilar qolmadimi boshqa? Ha, o'ldirlar, yamanasini ham o'ldir hammang. Ну, bola, eshik ochilib ketsa, lekin tamomman man. Agar mabodo eshik ochilib ketsa, давай, bola, shunaqa qilamiz a. Ya'ni olg'a va chiqib ketmoqchi edim, kichiklar paydo bo'lib qoldi. Lekin hozir chiqib ketish aynan vaqti. Qoch! Ё-моё, bu ham ketdi. Bola, minusda hamma golem. Qani hamma golem? Ё-моё, bola. O'zim, bola, faxrli ravishda man o'zimni hamma golem ketibdi. Hamma golem. Ё-моё, hammasi tushyapti orqamdan, bolalar. Ani o'lib ketadigan bo'ldim. Xullas, bola, hammaga xayr. O'sha Felix bo'ldim va keyingi videoda ko'rishguncha xayr.